Assalomu alaykum. Hozir men Bekbaraka bozoridaman. Kiyimlar narxlari bilan realniy birgalikda tanishamiz. Qatori esimda yo'q. Mana shu tepadagi futbolkalar nechi pul opa? 85 mingga beradi. 85 ming optimga-da? Optimga 85 mingdan ekan futbolkalar. Pastdagi yubkalarchi? Bunisi ham chiroyli. Hozir mana shunaqa parparakli yubkalar, ko'ylaklar moda bo'lyapti. Optimga 85 mingdan ekan. Har xil ranglari bor. Голубой, oq, gulli ranglari bor ekan. Bugun 20 aprel. Tepadagi jinsi dvoykalar esa 200 qancha dedingiz tepadagilarni? 240 mingdan. Bir-biridan chiroyli. Pastdagi toshlilarchi? Pastdagilar esa 180 mingdan. 5 xil rangi bor ekan. Бордовый цвет lari ham.